iPhone 11 hali ham ommabop va ishonchli Apple modeli. Alishop Mobile'da siz uchun sifatli, original va kafolatlangan telefonlar tayyor. Nega aynan iPhone 11? Kuchli ishlash tezligi, A13 Bionic chiplar bilan har qanday ilova o'chib ishlaydi. Ekranlari tiniq va yorqin ko'rinishda. 12 megapiksel dual kamera, suratlar va videolar juda sifatli chiqadi. Face ID, ISO tizimi, xavfsizlik va tezkorlik mukammal darajada. Akkumulyator esa kun bo'yi bemalol yetadi. Smartfonimizni narxi qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus qoldiring. Men sizga magazinimizdagi hamma telefonlarning narxini yuboraman. Endi davom etamiz. Narxi esa Moskva bozoridan arzonroq. Alishop Mobile'da eng maqbul narxlar kafolat bilan. Mahsulotlar qadoqda 100% original, naqd va перевод qilib to'lash imkoniyati bor. Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmati ham mavjud. Moskvada metrogacha доставка bor. iPhone olmoqchi bo'lganlar uchun ayni fursat. Obuna bo'ling. Eng yangi narxlar va aksiya takliflardan birinchi bo'lib Alishop Mobile bilan xabardor bo'ling.